Rossiya harbiylari Qorabog'ni tark etmoqda. Rossiya Ozarbayjonning Qorabog' mintaqasida vaqtincha joylashtirilgan tinchlikparvar kontingentini olib chiqishni boshladi. Jumladan Kalbajar tumanidagi harbiy qism hamda texnika allaqachon hududni tark etgan va obyektni qo'riqlash Ozarbayjon politsiyasiga o'tgan. Rossiya harbiy kontingenti Qorabog'ni tark etayotgani mamlakat prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskov tasdiqlagan. Ozarbayjon prezidentining yordamchisi Hikmat Hojiyevga ko'ra, harbiy qismni muddatidan oldin olib chiqish haqidagi qaror ikki davlat rahbariyati tomonidan qabul qilingan. Rossiya tinchlikparvar kontingenti 2020 yili Boku, Moskva va Yerevan o'rtasida 3 tomonlama bitim imzolashi ortidan Qorabog'da vaqtincha joylashtirilgan edi. 2023 yil sentyabr oyida harbiy amaliyotdan keyin Ozarbayjon Qorabog' ustidan to'liq nazoratni o'rnatdi va endilikda Rossiya harbiy kuchlari mintaqani tark etmoqda. Erdo'g'onning fikricha, Isroil Gitlerdan ham o'tib ketdi. Isroil G'azo sektorida 14 mingdan ortiq begunoh bolalarni o'ldirib, hatto Gitlerni ham ortda qoldirdi. Bu haqda Turkiya prezidenti Recep Tayyip Erdo'g'on Hukmron Adolat va Taraqqiyot partiyasi fraksiyasi yig'ilishida so'zlagan nutqida aytib o'tdi. Har qanday sharoitda men Falastinni himoya qilishda davom etaman va Xudo menga bergan umrining oxirigacha mazlum xalqining ovozi bo'laman, dedi Turkiya rahbari. Hamas harakatining faoliyatiga to'xtalar ekan, u mustaqillik urushi davrida Turkiya uchun milliy kuchlar qanday bo'lgan bo'lsa, Hamas ham o'shandaydir, deya izoh bergan. Rossiyadagi mehnat muhojirlariga ruscha gaplashishni bilish talabi qo'yilishi mumkin. Rossiya ta'lim va fanni nazorat qilish federal xizmati mehnat muhojirlari uchun rus tili imtihoniga og'zaki nutqni tekshirishni kiritish mumkin va maqsadga muvofiq deb hisoblaydi. Bu haqda muassasa matbuot xizmati xabar berdi. Mamlakatimizda bo'lib turgan davrda ko'pchilik mehnat migrantlari turli hayotiy vaziyatlarda rossiyaliklar bilan aynan og'zaki muloqot qilishlari kerak, deya ta'kidlanadi xabarda. Muassasa ma'lumotlariga ko'ra, bugungi kunda faqat ishlashni ruxsatnoma yoki patent olish uchun og'zaki nutq qismi yo'q. Boshqa darajalardagi imtihonlarda gapirishni bilish ko'zda tutilgan. Rosaptnadzor tushuntirishicha, ushbu bo'limni kiritish uchun rus tilida chet tili sifatida imtihon o'tkazish, Rossiya tarixi va qonunchilik asoslari to'g'risidagi nizomga o'zgartirishlar kiritish kerak bo'ladi. Tashkilot chet elliklar Rossiyada yashash huquqi yoki fuqarolikni olish uchun topshiradigan imtihon minimal ballari qayta ko'rib chiqilishi mumkinligi ham ma'lum qilinadi. 13 aprel kuni Pushkin nomidagi rus tili instituti rektori Natalya Truxanovskaya milliy balni hozirgi 50 baldan 80 balga oshirishni hamda imtihonga og'zaki nutqni tekshirishni kiritishni taklif qilgan. Putinning kursdoshi muhim mansabni egalladi. Rossiyada senatorlar prezidenti Putinning kursdoshini Oliy sud rahbari etib tayinladi. Rossiya Federatsiyasi Kengashi Irina Podnasovaning Rossiya Oliy sudi raisi lavozimiga tayinlash uchun ovoz berdi. Ushbu lavozimga tanlov 1989 yildan beri sudni boshqargan Vyacheslav Lebedev shu yilning 23 fevralida vafot etganidan keyin 1 mart kuni e'lon qilingan edi. 71 yoshli Podnosova Oliy sudning iqtisodiy nizolar bo'yicha sud kollegiyasi boshlig'i lavozimida ishlagan. Podnosova 1975 yilda Leningrad davlat universitetining yuridik fakultetini Vladimir Putin bilan birgalikda tamomlagan. Rossiya Oliy sudiga o'tishdan oldin u Leningrad viloyat sudi va umumiy yurisdiksiya 2-chi apellyatsiya sudini boshqargan edi. O'zbekistonda zilzilaga tayyorgarlik kuchaytiriladi. Bino va inshootlarning zilzila bardoshligini oshirish hamda seismik xavfni monitoring qilish faoliyatini takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi prezident qarori qabul qilindi. Qarorga ko'ra, 2024 yil 1 iyundan MSK 64 shkalasi bo'yicha 8 va undan yuqori balli seismik faol zonalarda yangi qurilishi rejalashtirilayotgan 5 qavatdan yuqori tibbiyot obyektlari hamda 9 qavatdan yuqori binolarni aktiv seismik himoyalash qurilmalari, shu jumladan seismoizolyatsiya va demper uskunalari bilan himoyalash amaliyoti yo'lga qo'yiladi. 2024 yil 1 iyuldan yangi qurilishi rejalashtirilayotgan xavflilik omili 3-4 toifa bo'lgan obyektlarda bino va inshootlarning yuk ko'taruvchi konstruksiyalarini avtomatik monitoring qilish uskunasi o'rnatish majburiy etib belgilanadi. 2024 yil 1 iyulgacha respublikaning barcha tuman va shaharlari hududlari kesimida mintaqaviy aksilogrammalar raqamlashtiriladi va ularning onlayn bazalari shakllantiriladi. 2024 yil 1 avgustdan xavflilik omili 3-4 toifa bo'lgan obyektlarni hududning zilzilalar kuchini ko'rsatib turuvchi mintaqaviy aksilogrammalar bazalaridan kelib chiqib loyihalash va qurish tartibi joriy etiladi. 1 iyundan esa yangi qurilishi rejalashtirilayotgan xavflilik omili 3-4 toifa bo'lgan obyektlarda gaz va elektr tarmoqlarini kuchli zilzila paytida avtomatik bloklash tizimi ham loyiha tarkibida joriy etiladi.
1-iyulgacha texnik holati qoniqarsiz deb topilgan mavjud bino va inshootlarni kompensatsion inyeksiya texnologiyasi orqali mustahkamlash va deformatsiyani oldingi holatiga qaytarish uslubi orqali qayta tiklash ishlari eksperiment tariqasida amalga oshiriladi. 1-maydan zilzila xavfi va prognoziga oid xulosalarni har oyda joylardagi hokimliklarga kiritish amaliyoti yo'lga qo'yiladi. Zilzila muhandisligi olimlari assotsiatsiyasi tashkil etiladi. Jizzaxda soliqdan qochgan xitoylik qidirilyapti. Jizzax viloyati Sharof Rashidov tumani ichki ishlar boshqarmasi ushbu tumanning Ardaqshon mahallasidagi mas'uliyati cheklangan jamiyat yotoqxonasida yashab kelgan 30 yoshli Xitoy Xalq Respublikasi fuqarosi Chen Linbingga nisbatan qidiruv e'lon qildi. U Jinoyat kodeksining 184-moddasi 3-qismi soliqlar va yig'imlarni to'lashdan bo'yin tovlash hamda 189-moddasi 1-qismi savdo yoki xizmat ko'rsatish qoidalarini buzishda ko'rsatilgan jinoyatlarni sodir etganlikda gumonlanyapti. Ushbu shaxs to'g'risida ma'lumotga ega bo'lganlardan ichki ishlar organlariga yoki ekranda ko'rsatilgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib xabar berishlari so'ralmoqda. Ma'lumot bergan fuqaroning shaxsi sir tutilib, pul mukofoti bilan taqdirlanishi ma'lum qilinadi. Indoneziyada otilayotgan vulqonni chaqmoq urdi. Indoneziyada Ruang vulqoni uyg'ondi. Odamlar xavfsiz joylarga evakuatsiya qilinmoqda. Vulqondan otilgan kul 3 km balandlikkacha ko'tarilgan. Hududda 2.3 magnitudali zilzila qayd etildi. Vulqon otilayotgan vaqtda tabiatning boshqa hodisasi chaqmoq yuz berdi. O'ziga xos manzara hosil bo'ldi. 2018-yilda o'ldiga chiqarilgan milliarder trik bo'lishi mumkin. Germaniyalik milliarder Karl Erwan Haup ma'shuqasi bilan Moskvada yashirincha yashayotgan bo'lishi mumkin. RTL kanali o'z surishtiruvlari asosida shu xabarni tarqatdi. Milliarderlar 2018-yilda bedarak yo'qolgan va o'shandan buyon xaloq bo'lgani taxmin qilinmoqda. Germaniyaning eng boy kishilaridan sanalgan Karl Erwan Haup Obi do'konlar tarmog'ini o'z ichiga olgan Tengelmann Group Holdingini boshqargan. 2018-yil bahorida Alp tog'i chang'i kurortida u yo'qolib qoldi. Na tirigini, na jasadini topishadi. 2021-yilda sud Haupni rasman tiriklar safidan chiqaradi. Natijada oilaviy biznes boshqaruvini uning ukasi Christian Haup qo'lga oladi. RTL surishtiruvlarida u tadbirkorning halokati sahnalashtirilganidan xabardorligi, biroq noto'g'ri guvohlik bergani aytiladi. Taxminlarga ko'ra, u xavfsizlik xizmatiga akasi bilan sodir bo'lgan voqeaning muqobil talqinlari haqidagi mishmishlarni bostirishni buyurgan. RTL aniqlashchi Karl Erwan Haup yo'qolishidan 3 kun avval rossiyalik 44 yoshli Veronika Ermalovaning raqamiga 13 marta qo'ng'iroq qilgan. Nashrda mavjud ma'lumotlarga qaraganda, ular ikkalasi turli yillarda bir paytning o'zida Moskva, Sankt-Peterburg, Sochi va Rossiyaning boshqa shaharlariga sayohat qilishgan. 4 nafar o'zbekistonlik san'atkor Tojikiston xalq hofizi unvonini oldi. Bugun 18-aprel kuni Dushanbedagi Millat saroyida O'zbekiston prezidentining Tojikistonga davlat tashrifi doirasida bir guruh madaniyat va san'at namoyandalariga Tojikiston va O'zbekiston davlat mukofotlarini topshirish marosimi bo'lib o'tdi. Jumladan Tojikiston prezidenti Emomali Rahmon farmoni bilan ikki davlat o'rtasidagi madaniyat sohasidagi hamkorlikni rivojlantirishga qo'shgan munosib hissasi uchun o'zbekistonlik san'atkorlar Ozodbek Nazarbekov, Munojatxon Yulchiyeva, Og'abek Sobirov va Yulduz Usmonovalar Hofizi Xalqi Tojikiston, Tojikiston Xalq Hofizi faxriy unvoni bilan kinoaktyor Yodgor Sadiyev esa Tojikiston Xalq artisti faxriy unvoni bilan taqdirlandi. Shuningdek, O'zbekiston prezidentining tegishli farmoni bilan Tojikiston Respublikasining bir guruh madaniyat va san'at xodimlari ham taqdirlandi. Hujjatda ularning ko'p asrlik do'stlik va yaxshi qo'shnichilik munosabatlarini rivojlantirishdagi ulkan xizmatlari hamda madaniy-gumanitar aloqalarni yangi bosqichga ko'tarish, san'atimiz va umumiy tarixiy merosni, ma'naviy qadriyatlar va an'analarni asrab-avaylash, targ'ib etish borasidagi samarali faoliyati e'tirof etildi. Farmon bilan jumladan Mirali Do'stizoda, Ismoil Nazriyev, Furqat Saidov, To'lqin Tojiboyev va Rahmatulloh Hoshimovlarga O'zbekiston xalq artisti unvoni berildi. Thank you.